Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. O'zbekiston 24 telekanal o'z dasturlarini davom ettiradi. Vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni mazmun mohiyati haqida suhbatlashish uchun Toshkent shahar bosh imom xatibi Nuriddin domla Xoliqnazarov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum Nuriddin domla. Barchamizga yaxshi ma'lum, keyingi yillarda mana diniy sohaga qaratilayotgan e'tiborni juda ko'p bir misollarni ko'rayapmiz. Mana yaqindagina qabul qilingan va ommaviy axborot vositalarida e'lon qilingan vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonuni biz aytayotgan o'sha fikrlarga isbotdir. Dastavval mana shu qonunning mazmun mohiyatiga to'xtalsak. Bu haqda so'z borganda dastavval nimalarni e'tirof etish joiz bo'ladi, domla, marhamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taologa shukronalarimiz bo'lsin. Haqiqatda ham aytib o'tganingizdek, keyingi yillarda mana shu 4 yil, 5 yil ichidagi islohotlar ichida diniy islohotlar nihoyatda tahsinga loyiq bo'ldi. O'rni kelsa, mubolag'asiz aytgan bo'lardimki, bir necha yillar, 100 yillar mobaynida orzu qilingan istaklar, orzular amalga oshyapti desam hech mubolag'a bo'lmaydi. Chunki diniy sohadagi islohotlar bugungi kunda har bir mu'min musulmonda qalbidan juda ham chuqur muhabbat qozonishiga sabab bo'ladigan bir islohotlar bo'ldi. Endi albatta ularni har birini sanab o'tirib, mana shu davrda bo'lgan islohotlarda har birini aytishga men o'ylaymanki, bitta davra suhbati yetmaydi. Juda ham katta islohotlar, bitta ochilgan markazlarda o'zini aytadigan bo'lsak, aytaylik o'sha hadis markazlari yoki kalom boshqa o'quv markazlari ochildi yoki bo'lmasa Islom akademiyasini aytamizmi yoki boringana sivilizatsiya markazini aytamizmi xalqaro. Bularni hammasini aytishlikka albatta aytganimdek bir davra suhbati yetmaydi. Ammo bugun mana shuncha islohotlar, shu xursandchiliklar ichiga yana bir xursandchilik bo'lib kirib keldiki, vijdon erkinligi to'g'risidagi qonunni yangi tahriri qabul qilinishligi. Albatta barcha mu'min musulmonlar buni juda intiqib kutib turgan edik. Chunki tabiiyki zaman o'tib borar ekan, kunlar o'tib borar ekan, har qanday o'zgarishlar bo'lgandan keyin insonlar o'sha avvalgi jamiyatdan yangi jamiyatga, yangilanish davriga o'tgandan keyin hamma narsani shunga munosib va muvofiq bo'lishligini orzu qiladi. Biz yangi O'zbekiston degan iborani ko'p ishlatyapmiz. Demak, bugun yangi O'zbekistonda vijdon erkinligi to'g'risidagi qonun ham yangicha qarashlarga munosib bo'lishlik kerak edi. Albatta bu bizning orzuyimiz edi. Mana shu orzuni bugun ko'rib turibmiz. Mana shu qonunning yangi tahririga, tahririni qabul qilishga zarurat domla nima deydi? Agar eslaydigan bo'lsak, o'sha 98-yildagi tahrir ham o'zi 91-yildagi qonun tahriridan o'zgarish bo'lgan edi. Biz avvallari aytganda 91-yildagi o'zgartirish bo'lgan 98-yildagi yangi tahrir deganmiz. Va avvalgi o'sha eng birinchi 91-yilgi vijdon erkinligi to'g'risidagi qonundan andoza olib 98-yil qilingan bo'lsa, albatta u o'z o'rnida avvalgi tuzumni ta'siri, avvalgi mafkurani ta'sirlari bilinib turgan. Ushbu qonun hozirgi davr talabiga ko'p joylarda masalan to'g'ri kelmay qoldi. Hatto men masalan qonunshunos yurist emasman, lekin o'sha yuristlar bilan shu qonun mutaxassislari bilan gaplashganimizda ham avvallari shu vijdon erkinligi to'g'risidagi qonunda ba'zi joylari o'ta mavhum ekanligidan o'zlari shikoyat qilardilar. Endi mana bu yangi tahrirda juda ko'p o'sha mavhumlik yo'q bo'lganini va albatta bu O'zbekiston Respublikasida yashayotgan har bir fuqaro uchun, nafaqatgina musulmonlar, biz aytaylik davlatimiz O'zbekiston yurtimizda 16 ta diniy konfessiya faoliyat yurgizib kelayotgan bo'lsa, turli millat elatlardan iborat eng dunyodagi maqtanishga arzugidek maqtana oladigan bag'ri keng bo'lgan bir yurtda yashaymizda. Shuning uchun albatta tabiiyki boshqalar ham bundan juda katta o'zlariga kerakli manfaat olyapti. Alhamdulillah, xususan biz musulmon diniga e'tiqod qiluvchi mana shu yurtda yashayotgan har bir musulmon fuqaroimiz bugun o'zini vijdonini erkinligiga o'zi orzu qilgan darajada yetishdi desam mubolag'a bo'lmaydi inshaalloh. Kuzatayapmiz ommaviy axborot vositalarida ko'plab sohalardagi sohalarning huquqiy asosi qonunchiligi tubdan qaytadan ko'rib chiqilyapti. Mana bu diniy sohadagi aytib o'tyapsiz vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar faoliyatini ham bugun bunga doir qonunchilikda ham qaytadan ko'rib chiqishga zarurat bor deyapsiz va bu bugun amalga oshyaptimi ko'ryapmiz. Endi avvalgi tahrirdagi qonun bilan mana shu
yangi tahrirda qabul qilingan qonun o'rtasida qanday farqlar bor? Mana shular haqida ham davlat to'xtalib o'tsangiz. Avval 23 ta moddadan iborat bo'lgan bo'lsa, hozir 35 ta modda. Juda, demak, bu mana shuncha modda yana o'sha vijdon erkinligini ta'minlash uchun qo'shimcha qo'shildi. Mana shuncha yana bizga imkoniyat berildi. Bu o'zi raqamlarda o'zi yo'q. Buni qanchalik darajada o'zgarganini ko'rsatib turibdi. Mana shu qonun, demak, millatidan, dinidan qat'iy nazar fuqarolarda tug'ilayotgan savollarga qay darajada javob bera oladi? Nima deb o'ylaysiz? Avval o'sha diniy tashkilotlarni ro'yxatdan o'tkazishlik uchun qo'yilayotgan talablarda ancha murakkablik bor edi. Qolaversa, mashaqqat bor edi. Deylik, aytaylik, o'sha bitta masjidda ro'yxatdan o'tkazish uchun juda ko'p joylarga borishga, imzolar yig'dirishga to'g'ri kelardi-da. Shunaqa bo'lgan, ha, juda. Bu qonunga ko'ra-chi? Bu yangi qonunda birinchidan mana tanishib chiqib turibmizki, avvallari 100 ta odam fuqaro imzo qo'yish kerak bo'lsa, bu 50 tagacha tushirildi. Demak, endi avvalgidagi 100 ta odamni orqasidan to'plab iltimos qilish bo'lmaydi, 50 ta odamni imzo qo'yishlik. Qolaversa, eng qulayi elektron shaklda buni o'tirib topshirishlik. Masalan, mana bu yerda yozib qo'yibdi, mana davlat xizmatlari ko'rsatishni elektron tizimiga o'tish orqali diniy tashkilotni tuzish va ro'yxatdan o'tkazish tartibi o'rnatildi. Avvallari bunaqa narsa yo'q, endi hamma narsa har bir shaxsni o'zini borish kerak, keyin buni o'zini olib borish kerak, olib borishlik kerak. Undan tashqari, uni notarial tomonidan tasdiqlanishlik kerak. Mahalla ishtiroki, albatta mahalla fuqarolar ishtiroki bo'lish kerak edi. Mana bu yangi tahrirda ayni mana shu ro'yxatdan o'tish jarayonida mahalla ishtirokini olib tashlandi. Demak, erkinlashdi. Erkinlashdi, ha, mahalla ishtiroki bekor qilindi. Diniy tashkilotning hujjatlarini notarial tasdiqlash tartibi ham bekor bo'ldi. Diniy tashkilotning markaziy boshqaruv organi va diniy ta'lim muassasasini ro'yxatdan o'tkazish tartibi soddalashtirildi. Avvallari shunaqa bo'lardiki, aytaylik, mahalladan ruxsat olinsa yo notarial idorada tasdiqlashdi, imkoniyati yo'q bo'lib qoladi. Ba'zan esa shu bir-biriga to'g'ri kelmaydigan tartib bo'lardi. Biri qonunga to'g'ri kelsa, ikkinchisi to'g'ri kelmaydigan jihatlar bo'lardi. Bunda nihoyatda soddalashtirib, mana eng oson holatga keltirildi. Va eng asosiysi, yana bitta xursandchilik bu yerda, o'sha diniy tashkilotni ro'yxatga olishni rad etilishi mumkin bo'lgan asoslar to'la ro'yxatda ko'rsatildi. Masalan, avvallari diniy tashkilot ochish bo'yicha ariza qilganda rad etilsa, nima uchun rad etildi? Asosi nima? Yo'q. Mana yangi tahrirda endi o'sha asoslari belgilab beriladi. Nima uchun rad bo'layotgani hammasi ko'rsatiladi. Natijada fuqarolarda ortiqcha sarson bo'lishligi, ortiqcha yoqdan bu yoqqa yugurib qancha asab buzilishlardan xoli bo'ldi. Qolaversa, bu ro'yxatdan o'tkazishlikda eng oson shakliga o'tildi. Aytaylik, mana shuni elektron holatda berib, agar bir oy mobaynida o'sha javobini kutib bo'ladigan bo'lsa, qonuniy tarzda qabul qilishlik imkoniyati bo'ldi. Mana shu qonunni ishlab chiqishda davomda shu xalqaro me'yorlar ham bor-da. Islom davlatlari bor, qo'shni respublikalar bor. Bularning qonunchiligi qay darajada o'rganildi va bu qonunga qay darajada tatbiq etildi? Misol uchun, xalqaro doiradagi bir qonunchilik tizimini o'rganish masalalari. Albatta, bu vijdon erkinligi to'g'risidagi qonunda yangi tahriri chiqishdan oldin, agar eslasak, matbuotlarda e'lon qilindi. Bu o'sha xalqaro tashkilotlardagi diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonunga muvofiqlashtirildi. Birlashgan Millatlar tashkilotida o'sha inson huquqlari tomonidan chiqarilgan qonunlar asosida xalqaro umumiy qonunlarga muvofiqlashtirildi. Qolaversa, agar eslasak, bu xalq fikri ham juda ko'p holatda bu yerda olinib ijroga qilinishi kerak. Mana shu savolni bermoqchi edim. Bugun jamoatchilik fikri bu qonunni ishlab chiqishda o'rni qay darajada bo'ldi degan bir masala. Jamoatchilik fikri o'sha avvalida berildi. Masalan, men o'zim shaxsan shunda ishtirok etganligimdan faxrlanaman hozir. Befarq bo'lmadik. Din ishlari bo'yicha qo'mita tomonidan ham avval o'zlarini aytaylik internetga saytlarda e'lonlar bergan edi. Masalan, men nafaqatgina bir musulmon sifatida, balki bir diniy mutaxassis sifatida bunga befarq bo'lmadim. Imkon qadar o'zimizni fikrlarimizni berdik. Boshqa musulmonlar, ziyolilar hammalari o'zlarini fikrlarini, ya'ni jamoatchilik fikrlari e'tiborga olindi. Endi albatta, hamma aytilgan fikr e'tiborga olinishi kerak degan qoida yo'q, chunki aytganimizdek, hammamizning fikrimiz ham
o'sha aytaylik butun dunyodagi qabul qilingan umumiy qonun qoidaga to'g'ri kelmasligi mumkin yoki bo'lmasa boshqa jihatlarni e'tiborga olinishi mumkin. Albatta jamoatchilik fikri asosida juda ham hammamizga ma'qul keladigan bir yangi tahrir bo'ldi deb biz juda ham hozir mamnun bo'lib turibmiz alhamdulillah. Qonunga bir nazar tashlasak, mana 8-moddasida ta'lim tizimi va din degan bir alohida modda kiritilgan. Bu avvalgi tahrirlarda biroz qisqaroq berilgandi. Mana shunga bir izoh berib o'ting, nima yangiliklar nimada? Avvalgi tahrirda 7-modda deb berilgan, qisqagina bir ikki jumla bilan berilgan edi. Endi hozir mana yangi tahrirda 8-modda deb beryapti, ta'lim tizimi va din. Bu yerda ancha o'sha avvalgidan ko'ra talab darajasida ochilib berilgan. Bu yerda bir narsani aytib qo'yishimiz kerak edi. Mana bu boddada yozib qo'ygan joyini ko'pchilik tushunmasligi mumkin. Masalan, aytaylik, O'zbekiston Respublikasida ta'lim tizimi dindan ajratilgandir deganda, bu davlat ta'lim tizimi nazarda tutilyapti. Bu yerda masalan, diniy ta'lim deganda o'sha madrasalarimizda, oliy ma'hadlarimizda bu diniy ta'limda hamma jarayoni inshaalloh o'qitiladi. Va yana bu yerda shu narsa aniq ko'rsatilib qo'yaptiki, diniy ta'lim muassasalarida o'qishga fuqarolar qonunchilikka muvofiq umumiy o'rta, o'rta maxsus ta'lim va professional ta'lim olgandan keyin qabul qilinadi. Avvalgi tahrirda bunaqa narsa ko'rsatilmagan edi. Kim qanday qabul qilinadi, qanaqa holatda qabul qilinishi kerak? Mana hozir bu qonunda aniq ko'rsatilib qo'yibdi. Qaysi fuqarolar, demak, qaysi ta'limdan keyin diniy ta'limni davom ettirishi mumkin. Va yana diniy professional ta'lim olgan shaxslar diniy ta'lim muassasalarida diniy fanlardan dars berish huquqiga ega ekanligini ham ko'rsatdi. Demak, o'sha o'zimizni yo'nalishimizda ta'lim olgan madrasada yoki Islom oliy ma'hadida, institutda dars olib, ta'lim olib chiqqan mutaxassislarimiz endi bemalol o'sha xohlagan diniy muassasasida, ya'ni diniy ta'lim muassasasida dars berish huquqiga ega ekanligini ko'rsatib qo'ydi. Suhbatimiz so'ngida xulosaviy fikrlaringizni bilmoqchi edim. Avvalgi mana tahrir haqida gaplashdik, o'zgarishlar haqida gaplashdik, yangiliklar haqida gaplashdik, diniy ta'lim to'g'risida yo boshqa boya aytib o'tdingiz. Xalqaro me'yorlar o'rganildi deyapsiz. Bir so'z bilan aytganda, bu qonun bizni jamiyatimizga nima berdi yoki nima beradi degan bir masalani o'rtaga qo'yadigan bo'lsa, qanday javob berishingiz mumkin? Vijdon erkinligi bu juda ham nozik, shaffof masala. Bunga juda ham ehtiyot bo'lib yondashishlik lozim bo'lar edi. Avvalgi tahrirda o'ta mavhum narsalar, aytaylik, o'sha hatto diniy rasm-rusumlar, marosimlar o'tkazish bo'yicha belgilangan moddalarida ham bitta holati bo'lsa, uni orqasidan ikkinchi bir savol chiqaverar edi. Masalan, diniy rasm-rusum nima degani, bu qanday bo'lish kerak edi? Bu yangi tahrirda hozir o'rganib chiqsak, deyarli moddalarida shunaqa odamlarni o'ylantiradigan savollar chiqishligini oldi olingan. Bu albatta, bu har bir fuqaro uchun, mana shu yerda yashayotgan har bir fuqaroda o'zini vijdonini erkinligiga, e'tiqod erkinligiga erishishdagi eng katta bir ne'mat deb bilsam bo'ladi. Inshaalloh bundan to'g'ri foydalansak, unumli foydalansak, albatta doim ham aytaylik, insonlarda hammani ham fikri bir xil bo'lmasligi tabiiy narsa. Bundan ham hozir kimlardir norozi bo'lishi tabiiy-da, bu hayot qonuni shunaqa. Hatto bir oilada yashayotganimizda bir oila a'zolarini hammasini ham bir fikrga jamlay olmaymiz. Bu tabiiy narsa, bu bor, hayot bor ekan, har qanday tuzum bor ekan, bunda bir-biriga muxolif tushunchalar, muxolif fikrlar bo'ladi. Lekin bu narsani bir mutaxassis sifatida bu to'g'ri baho berar ekan, o'rganib, mana shu kunga yetib kelganiga shukr qilib, mana yillar o'tishi bilan bu qonun yangi tahrirga ehtiyoj paydo bo'lganini bildik, bu o'zgardi. Bu qonunlar hech qachon o'zgarmas degani emas. Demak, jamiyat rivojlanar ekan, insonlar o'sib borar ekan, har doim jamiyatda o'zgarishlar, yangiliklar bo'ladi. Buguncha hozir alhamdulillah mana shu yashab turgan davrimizga muvofiq. Inshaalloh vaqtlar o'tadigan bo'lsa, yana hayot o'zi ko'rsatadi. Balkim yanada buni takomillashtirish, yana tahrirlash uchun ehtiyoj paydo bo'lar. Bu ham vaqt ko'rsatadigan narsa, lekin bugunga qadar qilinganidan biz albatta mamnun bo'lamiz va bundan unumlik va chiroylik foydalanib, yurtimizda yaratilayotgan har bir
mana shu diniy imkoniyat uchun ham minnatdorchilik bildirgan holda bir musulmon sifatida buni qabul qilar ekanmiz, fuqaro sifatida endi o'zimizni burchimizni mana shu qonun doirasida bajarishlikni ham tatbiq qilishligimiz kerak bo'ladi. Rahmat davomida. Men o'ylaymanki, aziz va muhtaram teletomoshabinlarimiz vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun haqida zarur va kerakli ma'lumotlarni oldi deb o'ylayman. Domla, sizga bugungi samimiy fikrlaringiz va bildirgan ma'lumotlaringiz uchun katta rahmat. Kelgusida mana shu diniy faoliyatingizdagi ishlaringizda katta muvaffaqiyat tilab qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi dasturimizga yakun yasaymiz. Dasturlarimizni kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.